Assalomu alaykum, yaxshilar, rahmatlar. Bugun hozir biz Park Club Zag City'ga keldik. Oldin ko'rsatgan edim. Bugun holatini ko'rsatib o'taman. Xo'p, yana bir shu Anhor Park, Anhor Park yonida joylashgan. Maketdan ko'rsatmayman, sotuv ofisidan oldin ko'rsatgan edim. Bugun shunchaki bugungi holatni ko'rsatib o'taman. Anchagina ko'tarib qo'yishdi. Osnara qotib ko'rsatdi. Qurilishi bo'lyapti. Kichkiroq planni ko'rsatay. Xo'p, men ham manzil bir eslatib o'taman. Bu Labzak ko'chasi. Labzak ko'chasi bu ko'cha. Bu Anhor Park yonida, hozir Chirchiqning bu yoqda Abdulla Qodiriy ko'chasi, ozgina 5 metr bu tarafta Zulfiyaxonim ko'chasi joylashgan. Nomerlarni ko'rsatib o'tay. Chiroq ko'rsatmayapti. Park City UZ deb yozilgan saytlari bor. Shu yerda ma'lumot olsalaring ham bo'ladi. Anchagina ko'tarib qo'yishdi. Bu ozgina yana bir ma'lumot berib o'taman. 1.6 gektar maydonga qurilyapti ushbu inshoot, majmua. Xo'p, undan 27300 metr kvadrat maydoni ko'p funksiyali savdo kompleksi bo'ladi. 35910 metr kvadrati turar joy majmuasiga ajratilgan ekan. Xo'p, 613 ta kvartira bo'ladi ekan. 15 etajdan. Keyin 600 o'rinli avtoturargoh majmuasi bor ekan. Avtoturargohga ega 600 o'rinli bo'ladi ekan. O'n nomerlarni ko'rsatib o'taman. Park City Gelikermi? Seliker Group tomonidan qurilayotgan Turkiya. Park City Labzak. To'rtta bino bular, 1 2 3 3ta sanchib ko'tarilib qo'yibdi bu yerda. Mana ko'rinyaptimi? 4-chi bino ham ko'tarilyapti. Endi boshlab chekli buni. Hozirgi ko'rinish shu. Qurilish davom etyapti. O'zimda ham bunaqa ko'p ma'lumotga ega emasman, men ham hozir ko'rib aytyapman. Park ichida shahar ekan. Gorod bu parki. Unikalni fasad.